Ko'pgina kurslarni bir biridan solishtirdik. Mirzayeva Education kurs markazi natijalari baland, shuning uchun shu joyni tanladik. O'g'lim Azizbek Azomatovich 9-sinfdan boshlab shu yerga keltirib qo'ydik. Ko'pgina kurslarni bir biridan solishtirdik. Mirzayeva Education kurs markazi natijalari baland, shuning uchun shu joyni tanladik. Bugun afsus chekmaganimizni mana ko'rib turibsizlar. 2,5 yil ichida beshta sertifikatni qo'lga kiritdi, 184 ballni egallab, muddatidan oldin talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'ldi. Buning uchun Mirzayeva Education o'qituvchilariga, Mirzayeva domlaga kattakon rahmat. Man Bo'stonov Azizbek Azamatovich, 2008-yil Buxoro viloyati Romitan tuman Gazli shahrida tug'ilganman. Mirzayev Educationda tahsil olib, beshta fandan milliy sertifikatlarni qo'lga kiritdim. Endilikda Buxoro davlat tibbiyot instituti davolash fakultetiga topshirmoqchiman. Bu natijaga erishishimda menga yordam bergan Mirzayeva ustozim va boshqa Mirzayev Educationdagi barcha ustozlarimga minnatdorchiligimni bildiraman. Mirzayeva Education eng to'g'ri tanlov.